Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilarimiz hamda tomoshabinlarimiz. Bugun farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi musofirda yurgan mehribon farzandning nomidan onani ko'ngillariga quvonch ulashish maqsadida uch tumanida onajonimiz ishlab turgan ishxonalariga, ya'ni biz pochtaga keldik. Hozir ko'ramiz, kirgandan keyin qanday taassurotlarga ega bo'lamiz. Bir kerakda o'zingizlar videomiz davomida guvohiga aylanasizlar. Ketdik. Insonni qarshilarda farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasini ijodkorlari mehmon bo'lib turganligimizdan xursandmiz. Sizni yaxshi ko'radigan, sizni yer ko'kka ishonmaydigan, har kun tongda ko'zlari uyqudan ochilganda bir narsa, onamni umrlarini uzoq qilgan yo Rabbim, har kun duolarni olib yurishlik bizga nasib qilsin deb so'rovchi sizning farzandlaringiz Marhaboxon hamda musofir yurtlarda yurib bugun mana sizni duolaringiz bilan sog'likda, salomatlikda yurgan o'g'lingiz Farruxbek bizni loyihaga murojaat qilib, sizga bir kunlik rahmatni. Tunda bedor aytgan allangizga, mehr to'la bergan ohistingizga, oq yuv, oq tarab, ana shu yoshlarga yetkazganingizga bugun sizning o'g'lingiz o'zlarining rahmatlarini aytmoqchi bo'ldilar. Men bu so'zni juda ko'p bora aytaman. Vujudida o'zi bilan olib yurib 9 oy qaro sochlari oqarib, husnidan berib chiroy. To'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim hoynahoy. Onam bizni dard yutib tuqqaningizga rahmat. Onam bizni g'am chekib boqqaningizga rahmat. Mana shu rahmat so'zlari sizni mehribon farzandlaringizning so'zlari sizga kutilmagan surpriz bo'ldi masalan. Juda ham men hech ham bunaqa kutmagandim. Rahmat o'g'lim shunchalik hurmat qilib, shunchalik yosh kirganimni tabriklab, shu sovg'a qilibdi. Uzoq yurtda yuribdi, tanjonlari sog' bo'lsin, topkalariga baraka bersin. Doimo men baxtimga ikkalasi ham sog'omon bo'lsin. Ana siz bilan o'g'lingiz aloqada turibdilar hozir. Ha? Farruh degan ismlar. Ana bugun Farruh degan bizga murojaat qilgan inson mana shu yerda bilan. Farruhbek dildagi niyatlar. Qolasan. Assalomu alaykum onajon. Qizingizga kuningiz bilan tabriklaymiz. Rahmat. Baxtingizga doim sog' bo'ling, omon bo'ling. Doim biz baxtimizga boshimizda bosh bo'lib yuring.
otamni baxtiga, bizni baxtimizga, degan baxtiga doim sog'omon bo'lib, doim sog'salomat yuring. Rahmat. O'doim o'ynab kuling. Endi shu ozgina bo'lsa ham shu kichik sog'amizni qabul qilasiz mana. Tanjoningizga bir kun tuning bedor qilib aytgan allangizga baribir arzimaydi. Biz ozgina bo'lsa ham shu qarzimizni ozgina bo'lsa ham qaytarish maqsadida shunday qilib bir kunlik xursand qilib sizni shunday ko'nglingizni olamiz deb harakat qildik. Az bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasiz. Bizim baxtimizga doim sog' bo'ling, salomat bo'ling. Baxtimizga doim sog' bo'ling. Siz qolaykansiz, biz omon. Shu sizni duolaringiz bizni asraydi ona. Bizni baxtimizga doim sog' bo'ling. Xudo xolasa bundan-da yaxshiroq bayram o'tkazish, bundan-da yaxshiroq sovg'alar berishni Xudo xolasa inshaalloh shukrlarga yetkazsa, otamni sizni hozi qilishga shukrlarga yetkazsin. Rahmat. Inshaalloh. Farruxbek bizni kuzatuvchilar bir narsani rosa yaxshi ko'rishadi, juda ham yaxshi ko'rishadi. Onajon sizni yaxshi ko'raman deb bitta ayting. Onajon sizni juda yaxshi ko'raman. Juda ham yaxshi ko'raman. Sizni bilgan xatolisiz ona. Biz bugun maqsadimizga yetdik. Ilohim bu farzandingiz yuz bahorlar kirganingizda ham mana shu so'zni aytib sizga erkaklik qilish nasib qilsin. Bizga yordam bergan sizni qizingiz bilan suratlaringiz tushirilgan shirinliklar bilan bugun mana oldingizga kelishga yordam berishdi niyatlaringiz. Men onajonimga uzoq umr, baxt saodat tilab qolaman. Onam, biz katta qolganingiz uchun rahmat. Tug'ilgan kuningiz bilan iloyim. Yuzlarga kirib yuring. Iloyim hajga olib borish bizga ham nasib etsin. Opa, hamkasb ekansiz. Barba sizda ham qandaydir tuyg'u, taassurot o'z o'tayotganda opamlarcha dildagi niyat. Mahrapomni tug'ilgan kunlar bilan tabriklayman. Musofir yurtdagi ularning antonjonlari sobilsin, insonomon oldilariga kelib, bag'larga bosib, chiroyli to'ylarni qilganlarda yollarda turishli hammamizga ham nasib bo'lsin. Mahrapda tanjering sobilsin, yuzlarga kiring. Hamisha yashillik kunlarda yoningizda turishli bizga ham nasib bo'lsin doim. Opajon, onalarga beradigan bitta savolim bordi. Orzusiz uchun qanday tuyg'u? Men orzum rosa ham katta. Men farzandimdan nihoyat katta orzu qilyapman. Xudo xolasa orzularimga yetadi, yetkazaman ham Xudo xolasa. Bugungi shukrona kunlaringiz, tug'ilgan kunlaringiz muborak. Rahmat.